Bismillahirrahmanirrahim. Akalar assalomu alaykum barchaga. Bugunkun xayrli bo'lsin. Jigarlarimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidan barchaga salom aytamiz. Bugungi chiqarilishga inshaalloh Daston polvondan jigarlarim yaxshilari keldi. Dastonbek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat aka. Do'stim, bugungi chiqarilishga nima yangiliklar bor? Ikki ot bor aka. Ikki ot. Ikki ot bor aka. Birinchisiga nima deymiz? Jaguar. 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 Otni go'zali. Jonivor bir oyog'i yana oshiqroq qashqa bo'lganda. Beskashqa qo'yardi. Beskashqa bo'lardi. Do'stim, qanday ot? Bir o'zingiz yerinchi yilga ma'lumotni. Yoshi qanaqa bo'ldi? Yoshi 6 yashar aka. Hozirda 6 yashar. 6 yashar. Bo'yi shu 1.57 aka. 55 plus, ha? 55 plus aka. Chop yurgan otmi do'stim? Chop yurgan ot aka. Ulog'i qanday? Xudo xolasa parvot qilmaydi aka. Ulog'i solib, ishonchli ot aka. Bizda vodiyda orqa. Vodiyda orqa aka. Yaka chopadigan joyiga o'zi dangal tushiradi. O'zi tushiradi aka, yaka chopadigan joyiga. Jilovlari. Jilovlari zo'r aka, rullari, ochiqda chiqdi zo'r aka. Xudo xolasa aka. Daston, bu qanaqa zot? Qorabayir aka. Qorabayir. Qorabayir. Kuyovlar tozami do'stim? Top toza aka. Mana akalar. Sovib qoldimi yo jinnilar bormi daston? Jicha bor aka, bir 10-15 kunligi bor. Ko'proq bostirib olish kerak, ha? Ama biroq qovurg'asi yaxshi ot aka. Yuragi to'g'mi yuragi? Ammo duxi baland ot aka, azart ot aka. Manimcha yengil, ha? Ancha yengillik, ha? Yengil ot aka. Rod, qo'yib aka. Xohlasa bir odam uyaltirmaydimi dasturni? Uyaltirmaydi aka, ishonarli ot aka. Mana akalar. Polvon aka to'xtatdim, orqadan ko'rsatib qo'yayinchi. Mana jigarlar. Appetit qanaqa daston aka? Zo'r aka, appetiti ham. Yedishdilar hammasi. 10 kundan beri turibdi uyda aka, o'zimiz yeyapmiz, hamma yo'q zo'r aka. Yovoshligi joyida ekanmi? Oxirida turganda. Uloqqa sop ko'ra oldik aka. Sop ko'rdik. Sop ko'rdik aka. Rezultati yaxshi. Yaxshi aka, sirib chiqsa zo'r. Do'stim, buni bir o'ziga mos bo'ladimi narxi? O'ziga mos qilamiz. Elga tushadigan qilib. 2800 dollar deymiz aka, ozgina kam bor. 2800. Kelishlardan yana? Ozgina kam bor. Oyol ketdimi? Ketdi aka, oyol. Oyol ketdi. Mana jigarlar. Bugungi chiqarilish akalar, birinchisiga Jaguar, balandligi 1.55 plus, yoshi 6 yashar. Yoshi 6 yashar. Bahorda yozda 7 ga o'tadi inshaalloh. Bahor 7 yashar bo'ladi aka. Ko'p kersi garantiya. Garantiya aka. Sop ko'rishaveradimi? Sop ko'ra olishaveradi aka. Ulog'lar boshlanib qoldi-yu. Mana akalar. Ikkinchisiga daston qanday ot bor bo'lsa? Ikkinchisiga aka yangi keldi aka, hozir bir 2 soat sotib Boltevadan tushdi aka. Yangi mehmon. Hozir minib ko'rsatamiz aka. To'qib minib ko'rsatamiz, ha? Ko'rsatamiz aka. Polvon aka, bir uyoq yo jilov aytib qo'yinchi jonivorni. Ikkinchisiga o'tamiz keyin. Boshini yaxshi olib yurarkan daston. Zo'r aka ot. Qaytaravering, qaytaravering. Mana akalar. Ekranga daston nomerini yozib qo'yaman akalarim, aloqaga chiqaramiz. Ikkinchisiga o'tdik do'stlar. Maşallah. Daston. Jonivor ikkinchisi nima deymiz do'stim? Ikkinchisini bo'y qashqa deb qo'ydim aka. Bo'y qashqa. Bo'y qashqa. O'ziga yarashgan. O'ziga mos qilib aka. Qashqasi chiroyli aka. Aka to'xtatib turingchi, men bir qashqasini yaqin ko'rsatib qo'yinchi. Mana akalar. Paroda rossiyskiy deyman daston. Rossiyskiy chatishgan aka. Smesh. Smesh aka. 1.77 mayda. 1.65 baland aka. 1.65 plus. 1.77 yetmay qoladi. Ammo jonivor uzunligi bor ekan, ha? Gazli uzun ekan, ha, jonivor. Yurishlari ham chiroyli ekan, ko'rsatib emas. Yosh qanaqa bo'ldi? Yosh aka 8 dan 9 o'tyapti aka. 8 dan 9 ga. Jonivor yedishdilar zo'r ekanmi? Yedishdi zo'r ekan aka. Menga hozir keldi aka. Tevadan endi tushdi aka. Uyurda yurgan ot ekan aka. Uloq buloqqa endi sop ko'ramiz aka, xudo xolasa aka. Qiziqqanlar bo'lsa kelsa, uloqqa sop ko'ramiz. Uyurga garantiya. Uyurga garantiya aka. Uloqni ko'rilmagan. Uloq ko'rilgan yo'q aka. Tuyoqlar tozami do'stim? Tozalar kelsa uloqqa sop beramiz aka. Mana aka. Tuyoqlar top toza aka, hech qayerda ishig'i yo'q. Ammo jonivor ustuni mahkam ot ekan daston. Mahkam ot aka. Buni do'stim bir yengil qilib, elga tushadigan qilib. Agar ulog'i bo'lsa ulog' priz bo'lib ketsin. Ha, bo'ldi aka. Yengil qo'yamiz aka. 3200 dollar deymiz, kam bor aka. 3200 dollar. Yana kelishiladimi? Kam bor aka. Odami yaxshi ekan, pul. Yo, yuvosh aka odam. Mana akalar, ammo orqasi ham pul o'natgan daston. Hamma yo'q kelgan aka ot. Agar uloqqa yurib bersa, xudo xolasi, biroq xudo xolasi endi kelishar aka, sob beramiz, uloqqa yurib ketsa vaqtimiz aka.
Bugün geldiler ya, şimdi bunu ulağa bağırdım. O zaman sınavımız yok. O zaman abetlerde geldiler ya. Bana cigarlar. Bu kaçkanı Daston 3200 dolar dedi akeler. Elbette kem böyle de. Yolu da koyu var. Böyle de akeler. Daha olası bu yürüge garanti. Yolu okurulmadan dedi inşallah borç ayıttı akeler. Ekranda Daston 1 numaraları. Alakaya çıkarıyoruz. Bugün çıkarılışı biz. Farkona olaydı altarıktım ben de akelerim. Daston'dan böyle. Birincisi akeler. Namını neydi Jaguar'ı da? Birincisi Jaguar'ı da. Bu boyu kaçka. Ulağa garantiye verdi akelerim Jaguar'ı. Valarlı gibi 55 plus dedim. Bunisi ikinci sakalar. Parodi rastis kesimi şimdi. Balalı gibi 65. Plus sakalarım yaşı. Şimdi Bohor'a 9 yaş kötü dedi. Narkı 3200 dolar. Albatta kem böyle de ekranı numaraları. Bu rakalarım. Hulas yürge koyup kulun olsayan böyle öğretti gönderken canavar. Forması gerçekten daha son. Bana cigarlar. Alokaya çıkıyorum. Sılevlen kemine stombek. Bugün çıkarılışımız yakuladık akalarım. Kelgüsü videoda kuruşkünce hayır. Videodaki hata kemçilik için bahçeden. Üzülüp koyunuz. Başka hayır dostlar.